Adashmasam, shu desalaring, bu sochni ildizini bo'yadim и uzunligidan ozgina kesdim и укладка qildim, to'g'rimi? И bo'yaganda mana shunaqa bo'yash kerak, mana bir xil плавный ketsinda. Bu yerda bunday chok bo'lib, metgacha boshqacha rang, metgacha boshqacha rang, metgacha boshqacha rang qilmasdan bo'yashni o'rganmoqchi Qanaqa shevada gapiryapsiz, tavba, machkana. Mana ikkacha, mana ikkacha, mana ikkacha. Mana ikkacha. Har xil qilib bo'yashni. Mana bu yergacha va mana bu yergacha deyiladi. Bir tilingizni ham to'g'irlang, xo'pmi? Endi o'zingizni kasbingizni ustasisiz, bilaman, lekin anavini ham, tilni ham to'g'irlang. Mana ikkacha, mana ikkacha, ikkacha demasdan. Voy xudoyim, undan ko'ra gapirmay qo'ying ishingizni. Men ishtaham bo'g'dingiz bor, nima qilay? Короче, mana ikkacha, mana ikkacha, mana ikkacha, hammasini bir xil qilib bo'yamoqchi bo'lganlarni onlayn, offlayn kurslarimga taklif qilaman. Kelsalang, mana shunaqa равномерно qilib bo'yashni o'rgataman. Shuni ham Mana o'rganish shevada kerak. o'rgataman. Shuni o'rganish Shevada kerak. o'rgataman. Shuni o'rganish kerakmi? Ha. Краска ni hammasini полный surib chiqadi hamma joyga. Hozir siznikiga полный surdi deb o'ylayapsizmi? Ha, полный surmadingiz, endi ishni, mehnatni ko'p qildingizda. Ay, yaxshilar, eslab turinglar, hozir birinchi marta Huvaydo kelganda mana ikkacha boshqacha rang, mana ikkacha boshqacha rang edimi? Besh xil rang bor edi shu yerda, uchiga qarab to'qarib ketgan. Men bitta краска ni surtardim avval. Hozir topib, наложение ni ishga qo'yib qo'yaman, o'sha paytdagisini. Mana shunaqa bunday bunday har xil rang edi mana shu yerlari. И men buni hozir bir xil rang qilaman. Huvaydo, vaqt topib keling, mana shunaqa yo'l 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 qo'ymoqchiman. Hurmatli tomoshabinlar, yordam berib yuboringlar, mana shunaqangi прядка lar qo'shsak, orasiga yarashadi. Vaqtim yo'q deyapti. 4 soat, 5 soat vaqt ajrating menga desam, sevishaylik desam, yo'q deyapti. Mani shu rang yaxshi, tabiiy rang, mana go'zal. Nima kerak dum yulingan tovuqqa o'xshab har xil qilib? Mana shu yaxshi. Yo'l yo'l. Mani shu rang yaxshi, tabiiy rang, mana go'zal. Nima kerak dum yulingan tovuqqa o'xshab har xil qilib? Mana shu yaxshi. Yo'l yo'l qilaylik orasiga yoki однотонный qolsin? Huvaydoni muxlislari, yordam berib yuboringlar, nima qilaylik? Yana ham элегантный bo'lasiz, yana ham. Endi siz zebramanmi sizga u yog'ini bu yog'ini qilib yurib? Chiroyli bo'ladi. Mana Zebra shu qilmayman. tabiiy chiroyli. Zebra qilmayman. Endi bilamiz, qo'lingizdan ko'p ish keladi, hunaringiz har xil. Menga mana shu однотонный yoqadi, bir xillik yoqadi. Men anaqa yo'l yo'l zebraga o'xshagim kelmaydi. Mana qarang, qanaqa chiroyli. To'ppa to'g'ri. Qanday chiroyli rang bo'ldi bu. To'g'ri. Mana Sog'lom. qarang. Men har kelganda мойка mga yotqizdirib, лечить qilamanda. Qarang, мойка siga borki, bir bo'lmadi deganda bir soat yotqizadida bu. Bir soat emas, 20 minut yotdingiz biz. Yo'q, bir soat, bir narsani surtasiz, ketasiz, yana bir narsani surtib qo'yasiz, yana ketasiz. Och qolib qolaman. Men o'zi bu yerga завтрак qilib kelgandim, och qolib qolaman.